Barchangizga yana bir bor assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Rus kanalidan men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar, avvalambor juma ayyomingiz muborak bo'lsin va sizlarga har doimgidek Namangan viloyat Kosonsoy tumanini Tergachi mol bozorini narxlari arzonroqlaridan qilib chiqardim. Sababi bozor sal past, shu o'rinda aytib o'tib ketay, gaz muammosini o'chirtiladi Telegram kanallarda ko'rib turgan bo'lsalar kerak. Ishonavering, ertalab bozorga kirsangiz kechqurunga chiqasiz. Bir sutka yo'q degani, o'zi bu degani kun o'tib ketdi. Hop, shuna qilib biz ham hozir mana benzinlarda yuribmiz. Haligi uzoq bu gap bilan nima demoqchiman? Bundan buyog'iga mana qor, tuman, sovuq to'g'ri tushunasizlar. Haligi uzoqlarga borib video ololmaganimizni to'g'ri tushunasizlar, chunki qoplashlik mana benzinda yuribmiz, boshqa qilyapmiz, hech qanaqa minnat qilganimiz yo'q, faqat uzoqlarga imkon qadar kamroq borib turamiz endi. Buni albatta to'g'ri tushunasizlar. Biz bugun sanani aytib o'tib ketmayapsan deganlar uchun 27-noyabr mana kuz oyi ham tugab boryapti va qish o'z o'rnida mana qorlarni yog'ib konkret. Joylar bo'mbo'sh. Oldim mana shu joydan joy olish uchun rosa urinardim. Anaqlarga qo'yib kelardim. Mana hozir mana yerlarga bemalol bozorni oldiga qo'yib yuribmiz. Demak, videoni ko'ring. Bozor zo'r bo'ldi, narxlar arzon tushyapti pastga qarab. Like hech qachon unutmang, kanalimizda mehmonlar albatta podpisatsiya qiling. Do'stlaringizga ham ulashing, bugungi narx bo'yicha narx-navoni bir ko'rsin. Tergachi adres aytib qo'y yana bir marta. Shunaqa, ketdik. Baraka bo'lyapti. Hozir mana shimon. Bolachasi nima? Bolachasi chevar, xunojincha. Bunday qilib turasizki. Xo'p, mana molni o'zi yosh hali. Xo'p, 13 million 200 savdo bo'lyapti. Berishgani yo'q. Ikkinchi bola? Ikkinchi bola. Suti? 8 litr suti bor. Xo'p, sinab ko'rishga ham bemalol berishyapti. Mana baraka bo'lyapti shu joyda. Hali berishgani yo'q. 13 million 200 realni savdo ketyapti. Ama boy başları, yuvaşlığı o kadar şey çok ki ben. Hop, navbatdagi bolachasi bu kaça? Oy, onasiga sakradi. Ha, şimdi olmay qoldim da. 9 günlük. 9 günlük? O'g'i? Ama hakiki toza qonli shved chiqarkan mana. 3-chi bola, suti nechta? 10 litr suti bor. 2-chi bolaga shved parodalardan. Nech pul aytyapsiz aka? 20 milyon. Kaç soruştu? 16,5 milyon savda bo'pti. Ama ko'rib turganingizda bu mana sog'lomligi ham zo'rda. Kavishni qaytarib turibdi. Birinchi bola. Chevar. Buqa. Bolachasi buqacha, onasi mana ko'rib turganlaringda. Birinchi bolasiga, ammo zo'r ekan, holatiga ham, sifatiga ham. Nech pul savdo qilyapsizlar? Hozir, ha, u nima? Bo'ldi, xo'p, buni ham olib qo'yamiz, xo'p. Nech litr suti bor? 10 litr suti. 10 litr suti bor. Birinchi tug'ishiga? Birinchi chiqmagan. O'g'i? A bunda вообще ertaga katta mol olib ketar ekan-da bu. Ikkinchi tug'ishiga вообще katta olib ketar ekan. Mana bu, suti 10 ta. Yana hozir qaysilar bor sizlarda? Hozir shu. Mana qangi mollar qidirganlarga nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Suti 10 ta, narxi nechi pul? Narxi 15 million kam. Aha, qancha so'rashdi? 200 million. 13 million 200 so'rashdi. Telefon nomeringiz kodi bilan aytib yuborasizmi? Qo'qlichilar biladimi? Yo'q, baribir aytib qo'yaveray, sizni ko'rishgan yo'qda. Sizdan Jahongir akaning sizlar desiz aytdilar. Ha, bo'pti, xo'p, xo'p bo'ladi. 97 lik 255 55 55 93 bo'ldi. Xo'p, ona bolalardan keyin xudo xolasa novvoslar, u yoqqa novvoschalar hammasiga o'tam. Buni bolasi nima? O'rnari novvos. Mana uni bolasi, xunojini. Xunojim mana o'lani bolasi mana. Nechinchi bola bu? 3-chi. Sutichi. Qancha? 15 litr. Sinab ko'rishga ham beriladi. Bekirgan beriladi. Bekirgan beriladi. Gap yo'q. Qancha savdo bo'lyapti? Ha, mana savdo bo'lyapti. Bu hali savdo bo'lgan yo'q. Buni bolasi buqa. Nechinchi? Ikkinchi tug'ishiga. Sutchi? 15 ta bor. 15 litr suti bor. Qancha aytilyapti?
Qancha aytasiz Bahram aka? 18 dedim. Akamiz qadirdan bir yopishib qolurlar. Aka siz 16 berib baylab olaring dedik. 14 million beryapti. Endi 14 million so'rayaptilar. Bozorda bu, ha? Bozor. Bozor. To'g'ri tushunamiz gapsizni. Bahram aka, siz ovozingiz tanida taniganlar. Tanidimi? Ha. Gapi. Bizda yomon bayvach bo'lmagan. Ha, ha. To'ppa to'g'ri aka. Birovni aldash, birovni haqqini ish yo'q. To'ppa to'g'ri. Beradigan puli barakali bo'lsin. Shunda tanimayman. Aha. 1 million yoki 3 million yetmadi desalar, birovga emas, beshovga emas, topgan gullarni berishga beraveraman. Gap yo'q. Faqat xudoga omonat qo'yaman, Allohga emanat. Sog' bo'ling. Tanijoni sog'. Bolasi Xunojon. Akamizlar dehqon ekanlar. Hozir mana narxlarni so'raymiz. 3-chi bolasiga suti nechta aka? 8 litr. 8 litr suti bor. 3-chi bolaga shves parodalardan. Qancha aytyapsiz, qanchaga bermadingiz? 13 million aytdik, 11 million. 11 million baho qilishdi. Gap yo'q. Aytib o'tganimda, hop, mana shves parodalardan. Xo'p, qiziqqanlarga narxlari o'rtacha mana shunaqa bo'lyapti, faqat bu yerda mana haqiqiy dehqon akamizni qo'llaridan so'rab bilib beray. Bu yerga kelsam to'g'risi mologim kelib ketadi o'zimda ham bor. Ammo xolosa biz ham ko'paytiramiz mana shunaqa mollarni sekin terib-terib. O'zing ham olib qo'y. Bolachasi Xunojon. Ko'paysin. Novvosdan kishli. Bolachasi Xunojon, onasi 3-chi bolami, 2-chi bolami? 2-chi bola. Chunki shoh mana urushidan deb ko'rsangiz bo'ladi. Ko'pchilik misol uchun qayerdan bilyapsan desa, mana yerda shohni urushida mana. Ta ikkita. Xo'p, o'shandan bilsa bo'ladi. Shuning uchun 1-chi yoki 2-chi. Agar kechkiroq bo'ladigan bo'lsa ham, misol uchun har birta mol tuqqanda shoh tashlaydi. Aslini bilsa bo'ladi. Suti nechta? 10 litr suti bor. 2-chi bolasiga Xunojoncha narxi nechta? 15 deyapsiz. 15 deyapsiz. Qanchaga bermadingiz? 12 million 800 ming so'm bo'pti savdosi. Bola Xunojon, agar novvos bo'lganda qo'yaverasizlar, narx 1 million balant aytilardi. Toshni. Bolasi nima? Bolachi bolasi, 4 kunlik bolasi. Chevar demi ismi? Chustanmisiz? Ha? A chevar demi ismi? Bolasi Xunojoncha. Nechinchi bola? 2-chi bola. Suti 10 litrga berilaveradi. Javob, sinab ko'rishga ham. Sinab ko'rishga ham 10 litrga berilaveradi. Bolasi ham ko'paysin, sifatlari zo'r. Ha, Qirg'iziston shvetslaridan. O'tib kuray, o'tib kuray. Kechroq qochganda faqat narxi nechta aytyapsizlar? 17 kam bor. 17 kami bor. Qanchaga bermadilar? 15 million 50. 15 million 50 ming savdo bo'pti, berishmabdi. Mana suchi. Suchi 8 kurak. Buni 8 kurak. Tishlari mana 8 kurak suti 15 litrga javob 8 kurak bolasi nima? Xunoji bolasi. Bolasi Xunojoncha. Xo'p. Qancha aytilyapti? 20 million. Qancha so'rashdi? 17 million 300. Xo'p, hali meni oldi, ko'zimni oldi baho bo'ldi. Koson soyli akalar savdo qilishdi. Xo'p. 17 million 300 so'rashdi, berishmadi lekin. Sinab ko'rishga ham, bir haftaga ham, любой vremyaga beraveraman deyishdi. Sinab ko'rilar. 15 litr suti bor deyiladi-a? Garantiya 15 litr suti bor. Bes tusho, bemalol soqsa bo'laveradi mana. Endi telefon nomerlarini aytib yuboring, qiziqqanlarga, mana shunaqa mol olmoqchi bo'lganlarga, deylik, misol uchun boshqa joydan bo'ladigan bo'lsa, qidirib yurishmasin. 99lik. 535. 335. 3561. 3561. Bo'ldi gap so'zi. Buni ajincha ko'paysin. Qora tonli. Mana onasi ham qop-qora. Birinchi tug'ishlari. Birinchi tug'ishiga so'skalari to'rtalasi ham ishlaydi. Xo'p, yelinlari 3 yelin emas. Qancha narxi? Necha suti birinchi o'rinda? 8 ta. Kurashni chiqardimi? 6-7 litr beradi, 8 litr deyilyapti. Xo'p, kurashni chiqardi. Narxi necha pul? 14 kami bor. Qanchaga bermadilar? 12 million 200. Ha? 12 million 200. Bundan tashqari hozir yana bir molla bor yerda. No, o'shadagi tepadagi. Hozir ularni ham ko'rsatamiz va telefon nomerlarini ham qo'yib o'tib ketamiz. Shoshilmasdan videoni ko'rishda davom eting. Xo'p, mana bu onasi. Mana bu bolachasi. Nima bolachasi? Bolachasi novvoscha. Xo'p, mana onasi. Nechinchi bolasi aka? 2-chi. Suti 10 litr, 2-chi bolasiga soskalari uzun-uzun bemalol soqsa bo'laveradigan variantda 5 tusho. Xo'p, mana kavush qaytarib sog'lomligi zo'r.
üstü 10 litre dedik. Narhan ne şifre yapsak şimdi? 13 milyon 200 bin verilme yaptı. 15 milyon kamı bar aytili yaptı. Boy başlar normalli orta halatta. Navbatdagi ham bolasi, novvoscha. Bu olaparodalardan mana. Nechinchi bola? İkinci bola. İkinci bola. Yelinlar to'talasi ham ishlaydi. Anaqaligi yuvoshligi besh chov bemolar. İkinci bola bolachasi novvos. Sutini ichdi. 8 litr suti bor. Buni vahima qilib 10 litr yoki boshqa deyishgan yo'q. 8 litr mana realni. Savob ko'rishlar ham mumkin bo'ladi, to'g'rimi? Bemolar. Narxini nechib aytasiz? 12 millionga beryapsiz. 12 millionga bermayapsiz. Aytilishchi. 14 aytilyapti, 12 million savdo bo'lyapti. Mana endi telefon nomerlarini aytib o'tib ketishimiz mumkin bo'lar. Sizga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, deylik mana undaqa yoki mana undaqa yoki bular sotilib ketgan bo'lsa, boshqa variantlarni ham olishingiz mumkin bo'ladi. Ha, mol sherob, top berishadi, o'zlari bozorda yurishadi doimo. Ishonchli 90 uchlik 925 50-90 bo'ldi gapga, rahmat. Xo'p, mana shves parodalardan, bo'g'oz, bo'g'oz mollaridan ham juda ko'pchilik so'radi. Endi kattaroqlardan ko'rsatamiz. Hali Karpat derdigi oldi. O'sha zotidan amerikanskiy ton, toni mana qanday oqchiroq bo'ladi shveslarda. Xo'p. Bu ikkinchisi, nariga uchinchisiga. Uchinchisiga bo'g'oz hisoblanyapti. Hozir ha. Ya, ikkalasi ham ikkinchisi. İkalasi ham ikkinchisiga 7 oylikdan bo'g'oz ekan ikkalasi ham. Mana xo'p, bola tegyapti ekan qorinni ushlaganda qo'lga. Ushlab aytishadi, endi ko'cha tilida aytilganda. Xo'p, jupiga hozir 7 oylikdan bo'g'oz bo'lsa, jupiga 32 million kami bor aytishyapti ekan. So'ralgan bahosi 28,5 millionga chiqibdi. 2 oydan keyin mana ikkalasi ham agar novvos sug'ib bersa, olib chiqib turib, xotirjam mana 25 million yoki 23 milliondan kami bor deb sotsa bo'laveradigan variant. Yana bunaqa partiyalar keladi, xudo xolasa bundan bo'ladi albatta. Mayna qanga shveslar olmoqchi bo'lganlarga telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz. 93 93lik 942 942 54 17 54 17 bo'ldi gap yo. Aylanib ketdi. Xo'p. O'shada. Xo'p, 3-siga bo'g'oz uje mana 10 kun yo bu yoqda, bir hafta 10 kun yo bu yoqda qopdi. 9 oylikka uje to'libdi. Bo'g'oz variantidan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ha, o'chira. Ko'rsatib o'tamiz. Hozir buni narxlar bilan tanishamiz. Birinchi o'rinda mana sifatini o'zini aylanib ko'ramiz. Holat vobshe cho'tki. 3-siga bo'g'oz shves. Oqquloq, oqtumshoq, haqiqat toza qonlilardan mana. Aka nech pul aytilyapti, nech pulga berilmadi? 18 million deyilyapti. 14,5 millionga berilmayapti. Mana ko'rib turganingizda, dehqonsiz-a siz-a? Dehqon akamizlardan realni savdolik ko'pchilik olib sotarlardan olyapsan deganlarning uchun mana maxsus. Xo'p, katta buqalardan ham mana boqmalardan ko'rsatadigan bo'lsa, kurak tishini endi chiqaribdi mana. Mana shuni o'g'iz hozir shves parodalardan orqalari bilan ko'rsatib qo'yamiz. Endi YouTube'ga, YouTube'ga. Xo'p. Yo'g'a. Ha, mayli endi nasibda, to'g'ri sizga kelibmanmi? Xo'p, aytilish. Tushunmadi. Siz o'zingizdan chiqaraymi? Xo'p bo'ladi. Hozir ha, birinchi buqani tanishtirib qo'ya, keyin o'zingizni maskani yechasiz, bir salomlar yo'llab qo'yasiz. Xo'p, buqa hozir ha, vest tortilmayapti bu yerda sababi. Taroz yo'q, shuning uchun kilogrammini aniq bilmaymiz. Ha, ozgina boqilgan, lekin buni hali boqish kerak. Rasa mana kurakchini chiqarib, boqadigan davrga kelib, tirik vazniga hozir 30 mingdan bo'lyapti. Go'sht narxi 60 ming, 58 ming, har xil, hamma joyda har xil bo'lyapti. Buni narxini 16 ming deyapti ekan, hozir 14 million 200 gacha savdo qilishibdi, berishmayapti. Endi maskani yeching mana, salomlaringiz bo'lsa yo'llab qo'ying. Salom hammaga salom de. Ha, gap yo. Buqa-buqochilarga katta salom. Yashasin, boqsin, yashasin, pulqisin. Yashan gap. Yashasin yeyishiga. Bo'l, endi narximi topayotganda deng. Narxini har safar aytamiz, baribir tushmayapti. Har safar tushdi. Gap yo. Ha, foydasi bo'ldi.
Böyledi de. Sekiz sekiz. Şimdi. Katta poyda bulmuşam, kursan bunu biliyorsunuz diye. Ben bu kan doğru. Ne kudaga aşkır, lakin poyda bol yaptı. Hareket kıyan adam da var. Hoddu şimdi. Hareket kıyan adam da var albatta. Yaşan, yapıyor, rahmat. Bu yan bir motivasyonu bulundu. Kaysana? Bana bu kanı mı? Hop, bana. Hop, hazır bana olağımız diganımızdı. Kaç yüz oda buldu? 12 milyonu 300. Kaç ayet yapsın oza? Kaç, 15 milyon kanı var mı? 14 milyon mu? Yok, narkışı da sayı bu kanı. Haa. Evet, şu numara Özbekçe yaparız bulasın, yaplaşmışsınlar he. Ben şu, maşınca koyul kolama halastı. Ha, bopta kıskası, 12 milyon 300'e kirdi mi? Kuraşçını çıkarken mi? 15 milyon kâmi borarken, numara gelseler mi? Bozarda şuna kadar bileme. Çünkü, ha, bizde Namangan başka hudutlarda balantıra gayetlerdi, pasrağı soğulurlardı. Bozar şuna kadar. Koyan joylarda, Margulon ya ki başka joylarda, 14 milyon gayetlerdi. 13 yarım milyon ahırı veriladı. Ho, bu kaçalardı bana kursatı otadığımız bakma, bir yaştan otken, bir yarım yaşlar şuna kadar tahminen ne bulur? Yetip olmayan mı? Yetip olmayan. Orası da. Bir yaşlardan ağıda, bir yarım yaşlar gibi yetip olmayan. Kaçı kalandı bana olsa? Çölesin az 24 yarım milyon kılı yaptı. 1, 2, 3 tane 24 yarım milyon bol yaptı. Bana 3 tane rongosça 24 yarım milyon fazla savuda bol yaptı. Uşanda kaçıdan doğru gelir tahminen? 8 milyon 8 milyon 200'den doğru kiladı. Standart boyları mana. Bir yerde bu kalada mana sanlı uçurarken 24 yarım milyon savda bo'lyapti ona. Ha, mana endi yosh buqochalar qatoriga yetib keldik va sizlarga narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Ko'chatchalardan ko'rsatamiz endi navbatda. Necha oylik deyiladi bu? 8 oylik. 8 oylik. Qancha aytyapsiz? 8,5 milyon. 8,5 milyon aytyapsiz. Qanchaga bermadingiz? 7 milyon. 7 milyonga berilmadi. Akamda qilib turing. Xo'p, 7 milyonga berilmadi, 8,5 milyon aytilyapti. Mana orqalarini ko'rsatadigan bo'lsak, nima uchun ko'chat deymiz? Suyagi buzuq, sutni emgan, zo'r. Qirg'iziston buqalaridan emas bu, ha? O'zimizikidan, ha? Qirg'iziston buqachalaridan emas, o'zimizni buqachalaridan sutni emganlari. Va navbatdagilarni ko'rsatamiz. Qani ko'chatchalaringiz maqtaningcha? Xo'p, keyingi navbatdagilar mana bir chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Necha pullan bular? 7,5 million. 7,5 million. Qanchadan baho bo'ldi bermadingiz? 6,5 dan bermayapsiz-a? Mana bo'ladigan ovozchilar haqiqiy yosh. Kimdir misol uchun yosh tishqi ovozi, kimdir kattani. Xuddi shu tartibda narxlar bilan tanishtirib o'tyapmiz. Kimdir uydagi bordi sotmoqchidir. Mana narxi 7,5, 7, 8, 8,5 o'rtasida mana shunaqangi. Bir yoshlarga yetib bormagan va bir yoshlar atrofidagi buqachalar shunaqa bo'lyapti. Xo'p, Qirg'iziston buqachalaridan yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Endi sizlarga mana yosh buqachalardan doimiy mana o'zimizga ishongan tog'imiz. Hech kimni aldamaydi, boshqa qilmaydi. O'tgan safar ham chiqardim Qirg'iziston buqachalari deb qidirsalaring chiqadi. Abdug'oppor, nomerlarni qo'yib o'tib ketaman. Nechta pulni aytyapsiz bularda? 3-6 6 milyondan kami var. Nargilachi 5 milyondan kami var. 5 milyondan kami var. Yani bunları yon boştan ko'rsatadigan bo'lsam, mana holatiga mana shunday bo'ladi. Holatiga. Nechpa o'rating? Aytilgan narxdan tushib beriladi. Telefon nomerini yana bir marta takrorlab o'tib ketamiz. 90 3lik 264 264 2492 2492. Telefon qilsalang, aloqaga chiqsalang, sochim dastavka xizmati yoki boshqa parcha bu safar kichikroq kelgan. Har xillaridan kelyapti. Bo'lib qolganda qolganini Telegram yoki boshqada gaplashib, u orqali keyin kelishingiz mumkin bo'ladi. Hozir mo'chalasiga necha pul berishdi? 15,5 million savdo bo'ldi, 3 tasiga 6 million aytilib turgan, 18 million aytilganiga 15,5 million savdo bo'ldi, berishgan yo'q. Qo'shilganga mana beriladi. Bunaqalardan doimiy keladi. Xo'p. Bu qacha xunojinchami bu? Bu qacha xunojincha, shvetcha. Ikkalasi ham hozir mana shu joyda realni savdo bo'lyapti, shuning uchun videoga olib sizlarga ko'rsatib beramiz dedik. Nech pulni aytilyapti bular jupiga? 10 million. 10 million, 5 milliondan 10 million. Qancha so'rayapsiz aka? 8 milyon 850 so'rayapsiz jupiga. Realni savdo bo'lyapti, shuning uchun mana ko'rsatib o'tyapmiz. Mana yosh buqacha, xunojincha, bir xil standart. Bu egizak emasmi bular? Egizakmi? Bitta onadan tug'ilgan.
gap yo'q. Ammo shvetni eshitganman, kechroq tug'adi, sekiroq qochadi, lekin bir tuqqanda bir safar bitta, ikkinchi safar ikkita tug'adi deb eshitgan edim. Mana ko'ryapman, haqiqatdan rost ekan. Mol qovlaman deganlar uchun mana shves paroda oq quloq oq tumshuq ertaga bozorga olib chiqsangiz ham bemalol sotadigan shves bo'ladigan zotlardan xunojin ikkalasi ham mana bo'ylariga ham zo'r 1 yoshar bo'lgan-a bular ham 1 yoshar aka 1.5 yoshar nech pul bahoga kirdingiz 12 millionga 12 million savdo qilishdimi 10 million 700 12 million aytyapsiz 12 million aytilyapti 10 million 700 savdo bo'pti mana berishmabdi ikkita shvetsa o'rtacha yosh xunojinchilar mana shunaqa bo'lyapti qancha bo'ldi bu qancha 41 4 million 100 bo'pti mana olishibdi hozir mana shu yosh xunojinchani ozg'inroq lekin bo'yboslari yaxshi sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsam mana haqiqiy kimda qiptir qashibdir shvetchalar ko'rsatadigan bo'lsam hozir bittasi ola paroda bittasi olasi haqiqiy pandacha ekan mana bo'lsa mana shves orqalari kengligini qarang nomeringizni qo'yib o'tib ketaylik qiziqqanlarga mana shunaqada 93 yo'q hozir birinchi narxini aytaylik keyin undan keyin yoqsa usrar qilsa telefon qilishadi bo'laveradimi nechi pul aytyapsiz 6.5 milliondan aytyapsiz nargis panda ekan-a haqiqiy mana pandacha ekan bu bo'mbola bo'mbola xo'p nuqtalari ham ajralib turibdi qolgan mollardan zakazni 6.5dan aytyapsiz 6.5dan deyapman qancha so'rashdi 5.5dan so'radi 5.5 milliondan 11 million so'rashdi telefon nomeringizni endi ayting telefon nomer 93lik 93lik 911 73 37 73 37 bo'ldi gap so'z yo'q mana bol qo'laman deganlar uchun maxsus agar qiziqqanlar bo'lsa qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi necha oylik bular 6 oylik ammo bo'ybasini ko'ryapsizmi mana sifat haqiqiy uyg'unlashgan четкий вообще